Ajrimlar sonini eshitsangiz qo'limancha hayratga tushasiz. 95 mingtadan ziyod nikoh shartnomasi tuzilgan va 23 mingtadan ziyod oila ajrashish arafasida yoki bo'lmasa ular allaqachon ajrashib ulgurishgan. Konsultatsiyaga kelayotgan murojaatlar sonini ko'radigan bo'lsak, ajrimlar ham juda ham kattagina o'rinni egallaydi. Meni shaxsiy tajribamda ko'proq ayollar ajrashgisi keladi. Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Yechim bor podkastining yana bitta soni sizning xonadoningiz mehmoni. Bizning maqsadimiz aniq: turli yoshdagi, turli jinsdagi, turli muammodagi insonlarga chin dildan haqiqiy mutaxassislar bilan javob berish. Bugun ham siz bilan jamiyatimizdagi eng og'riqli muammolardan biri haqida gaplashamiz va iloji boricha bugungi mehmonimiz bilan yechim berishga harakat qilamiz. Mavzumizni nomini aytishdan oldin bitta statistikaga sizni diqqatingizni qaratmoqchiman. Podkastga tayyorlanishdan oldin Respublika statistika qo'mitasining ma'lumotlariga ko'zim tushdi. 2025-yilning birinchi yarim yilligida, ya'ni yanvar-iyun oylarida 95 mingtadan ziyod nikoh shartnomasi tuzilgan va ajrimlar sonini eshitsangiz qo'limancha hayratga tushasiz. 23 mingtadan ziyod oila ajrashish arafasida yoki bo'lmasa ular allaqachon ajrashib ulgurishgan. Meni juda ham o'ylantirdi bu og'riqli narsa. Jamiyatimizdagi hozirgi kunda juda ham hammaning muammosiga aylangan masalalardan biri bu. Shuning uchun ham bugungi mavzumizni, podkastimizning bugungi mavzusini ajrashishmi yoki oilani saqlab qolishmi deb nomladik. Mehmonimiz bilan birgalikda tanladik bu nomni va aynan mana shu masalaning eng kerakli mavzularini muhokama qilish maqsadida bugun studiyamizga psixolog Maftuna Jo'rabekovani taklif qilganmiz. Assalomu alaykum Maftuna. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz podkastimizga. Rahmat. Qimmatli vaqtingizni ayamay kelganingiz uchun sizga avvalambor katta rahmat. Biz birgalikda tanladik bugungi mavzuni ham, nomini ham, chunki bular ham psixolog, men ham psixolog. Odatda menimcha psixologga, misol uchun bizga murojaatlar sonini, konsultatsiyaga kelayotgan murojaatlar sonini ko'radigan bo'lsak, ajrimlar ham juda ham kattagina o'rinni egallaydi. Men bitta narsani bilaman, oilada bu endi hamma biladi, kuzatuvlarimiz natijasi bu. Agar oilada tinchlik bo'lmasa, albatta bu jamiyatga ham ta'sir qiladi. Jamiyatda tinchlik bo'lmasa, u respublikaga va hokazo yuqorilashib ketaveradi va borib hammasi yer sharining nimasigadir borib ulanadi. Shuning uchun biz psixolog mutaxassislarning asosiy maqsadimiz iloji boricha ajrimlarning oldini olish. Iloji boricha. Masalan, men o'zim mutaxassis sifatida aynan ajrim bo'yicha kelgan kelinchakka yoki bo'lmasam kuyovlarga eng avvalo agar ajrim yoqasida turishgan bo'lsa, ozgina bo'lsa ham sabr qilishlarini, buni sabablarini ko'rib chiqishimizni, undan keyin esa birgalashib qaror chiqarishlari mumkinligini aytaman. Va odatda men bemalol maqtanishim mumkin. Misol uchun biz psixologlarning jamiyatdagi mana shu ajrimlar sonini saqlab qolishda, misol uchun oilalarni yana avvalgi holga qaytarishda hissamiz katta. Aynan shu mavzuda bugun suhbatlashamiz. Maftuna, mehmonimizni har doim o'zlariga aytaman. Avval o'zingizni tanishtirsangiz, keyin davom etamiz suhbatimizni. Maftuna Jo'rabekovaman, yoshim 34 da, 4 nafar farzandning onasiman. Oliy ma'lumotli psixologman va psixologiya sohasida 6 yildan beri shu ajrimlar sabab o'zim ham psixologiyani tanlashimga to'g'ri kelgan va 6 yildan beri shu mingdan ortiq ayolga yordam berib kelmoqdamiz. Zo'r. Demak, podkastimizni boshladik. Umuman asosiy qismini mavzuyimizni yuqorida aytib o'tdim. Ajrimlar eng og'riqli muammo ekan. Maftuna, endi bu shaxsiy hayotingizdan yoki bemalol misol uchun mijozlaringizdan keys olib aytishingiz mumkin. Bemalol. Sizga eng birinchi hammani o'ylantiradigan savol, hamma uchun kerakli savol, oilani saqlab qolishda nima muhim? Sevgi, mas'uliyat, farzandlar kelajagi yoki yana boshqa qanaqadir omillar bo'lishi mumkinmi yoki bormi? Oilani saqlab qolishda nima muhim? Birinchi navbatda albatta muhabbat derdim. Lekin muhabbatdan ham ustunroq narsa bor. Bu mas'uliyat deb hisoblayman.
maqsadlar bir tomonga qaraganligi, ba'zan yo'ldan chiqib ketishi mumkin, maqsadlar ikki tomonga qarab ketadi. Lekin albatta agar inson o'zini mas'uliyatini his qilsa, hatto hech bo'lmaganda bitta odam o'zini mas'uliyatini his qilsa, o'sha yerda harakat qiladi saqlashga. Maqsadingiz siz qanaqa mas'uliyat aytyapsiz hozir? Oila oldidagimi, farzandlar oldidagimi yoki jamiyat oldidagimi? Qanaqa mas'uliyat? Farzandlar oldidagi ham, o'zini oldidagi ham, yaratuvchini oldidagi ham. Hammasi. Umumiy mas'uliyat. Mas'uliyat. Birinchi mas'uliyat deb hisoblayman. Mana shu mas'uliyat yo'qligi uchun ham aksariyat hollarda o'zimizni aniq rolimizni, vazifamizni chuqur yaxshi his qilmaganligimiz uchun ham relsdan chiqib ketamiz. Lekin mening shaxsiy fikrlarim bor. Men oilani saqlab qolishda birinchi o'rinda sevgi muhim deb o'ylayman. Men turmush o'rtog'im bilan munosabatim yaxshi bo'lgani uchun biz ham har xil imtihonlardan o'tamiz. Mana 20 yildan bo'ldi turmush qurganimizga. Birgamiz, Xudoyimga shukr. Har xil sharoitdan o'tyapmiz, lekin birinchi o'rinda sevgi. Sevgi to'g'ri, lekin qaysidir ma'noda sevgi go'yoki yo'q bo'lib qolganda ham bo'ladi-da. Yo'qmi? Balki sizda bo'lmagandir, lekin bo'ladi. Shunaqa, xuddiki yo'q, hech narsa, hech qanaqa his yo'q, boshqa yo'qda. Bunaqa joyda o'sha sevgi yo'q deb o'ylaydi, lekin mas'uliyat bo'lsa, mas'uliyat bosadi tarozi. Ana undan keyin mas'uliyat his qilsangiz, sevgini ham his qila olasiz. Zo'r. Men ham albatta misol uchun men ham to'g'ri, misol uchun farzandlar oldidagi mas'uliyatim, o'zimning oldimdagi mas'uliyatim haqiqatan nikoh asharida o'qiladi deyiladi, bekordan bekorga emas. Biz juftimiz allaqachon taqdirimizga yozilgan deyiladi. Men shuni aniq bilaman, baribir er-xotin qaysidir tomondan bir-biriga o'xshash bo'ladi. To'g'ri, ular ikkita oilada, misol uchun ikkita sharoitda, ikki xil, balkim urf-odatda katta bo'lgan bo'lishi mumkin, lekin nimasidir bor bo'ladi. Mana bunaqa narsada men yaqinda o'zim bitta kursda o'qidim, aynan drama-terapiya. O'sha yerda bitta narsa shunaqa meni hayron qoldirdi. O'sha ustozimiz tushuntirib beryaptilar-da. Sen deyapti, o'ylaysanki, deyapti. Masalan, men o'zim erim tanlaganimda nimasi yoqqan? Kiyinishi yoqqan, gapirishi yoqqan, so'kinmasligi yoqqan, tarbiyaliligi yoqqan. Qanaqadir ma'noda menga nisbatan ozgina rashk qilishi yoqqan, befarqmasligida, nima deydi, men bu erkak ekan, bu himoya qilar ekan degan tushuncha paydo bo'lgan. Lekin sen deyapti, o'ylaysanki, sen meni shablonimga to'g'ri kelgan, meni idealimga to'g'ri kelgan, bo'yi to'g'ri keldi, kasbi to'g'ri keldi, yashash muhiti to'gri keldi deb o'ylaysan, lekin og'rig'ingga mos juft tanlaysan deyapti. To'ppa-to'g'ri. Seni faqatgina og'rig'ingga shunaqangi tushadiki va o'zini og'rig'i bilan seni og'rig'ing kelishganda keyin seni potensialingni ham ochib beradi. Butun anaqayni qobiliyatlaringni ochib beradi. Eng yaxshi ustozimiz bu turmush o'rtoqlarimiz hisoblanar ekan, lekin biz odatda o'zbek ayollari faqat talab bilan, shart bilan yashaymiz. Shuning uchun ham biz siz aytganingizdek o'sha masalan menda yoki meni ajdodlarimda, meni onamda agar qurbonlik pozitsiyasi bo'lsa, men qurbon bo'lsam, albatta menga qanaqa erkak keladi? Jallod erkak keladi, abyuzer erkak keladi, to'ppa-to'g'ri. Agar menda misol uchun ayol kishi bo'lsam, lekin menda erkaklik sifatlarim kuchli bo'lsa, o'zim ayolligimni tan olsam, qanaqa erkak juft keladi? Nejniroq keladi, to'ppa-to'g'ri. Biz buni mana shu hurmatli bizani kuzatadigan ayollar, endi ko'pincha to'g'ri erkaklarda ham ajrim bo'ladi, bilmadim. Agar meni shaxsiy tajribamdan ko'proq ayollar ajrashgisi keladi. Maftuna sizmi deb o'ylaysan? Chunki erkakdan ko'ra to'g'ri foizlari bor, lekin ayollar ko'proq ajrashgisi keladi. Shunaqa. Aksariyat hollarda o'zi erkak dastigatorku, xohlasa xohlamasa erishadi, qo'riqlaydi-da. U nima vaziyat bo'lishidan qat'iy nazar ushlab turmaydi. Balkim harakat qilmas yarashishga, oilani yaxshilashga, lekin ajrimga birinchi bo'lib anaqa qilmaydi. Ayol emotsional uchib ketadi. Bir pas ajrashaman, ajrashish zo'r bo'lib ketadi miyasida. Shunaqa ayollar ko'proq emotsiyaga beriladi. Hissiyotga beriluvchamiz biz ayollar. To'g'ri, endi erkaklar aqlan fikrlashadi, ularda mantiq kuchli, bizda esa hissiyot kuchli. Agar bizani kuzatadigan sochun kuzatuvchilarning orasida haqiqatan ham ajrashaman deb qat'iy qaror qilgan kelinlar, ayollar bo'lishsa, sizlarga tavsiya, maslahat emas bu, tavsiya. Albatta hozirgi o'sha ajrimga sabab bo'ladigan voqealarning sababini topishga harakat qiling. Sababini. Biz odatda juda ham bir kulgili bo'ladi-da o'zi, eshitsangiz. Aksariyat hollarda mana tan oling, yoqmayapti. Juda ham bir kulgili narsa bo'ladi. Endi biz prosta bu narsalardan o'tganligimiz uchun, qaysidir ma'noda bilganligimiz uchun bizga kulgili tuyular, ularga og'riqli to'g'ri, lekin agar o'zini anglasa, ozgina o'zini ustida ishlasa, ilm olsa, sal tushunishga harakat qilsa, o'rganishga harakat qilsa-da,
o'zi ham anglab oladi bu narsa juda ham bir g'alatiligini. Shunday, Maftuna bilasizmi mana? Ko'p ayollar bilan ishlaymiz, siz ham mana. Ayollar misoljon mana ajrim xohishi bilan keladi va aybni 1000% kimga ag'darishadi? Albatta turmush o'rtog'iga yoki masalan uchinchi shaxsga, odatda qaynonalarga. Go'yoki o'sha ajrashmoqchi bo'lgan ayol oppoq o'zining sifatlarini, kelinlik vazifalarini taqqilab sanab tashladi, lekin u kelinlik vazifasini 100% bajargan, ammo o'shanga nima desam ekan, shunaqa qoniqishmaydi, yoki masalan hurmat qilishmaydi, qadrlashmaydi. Mana shuni iloji boricha biz mutaxassislar o'sha konsultatsiya jarayonida tushuntirishga harakat qilamiz. Masalan, Maftuna sizda ham bo'ladi. Men bitta narsani bilaman-da, har kim ham diqqat e'tiborni o'ziga qaratib, men o'ylab ko'rishim kerak ekan. Bekorga ajrim bo'lmayapti ekan. Men hozir bir tomonni ko'ryapman ekan. Menda ham nimadirlar, menda ham qanaqadir fikrlar, menda ham qanaqadir programmalar bor ekan deb o'ylashmaydi va bu menimcha murakkab. Mana shu joyda men bu fikringizga ozgina qarama-qarshi fikr kelaman. Mayli. Bildiraman. Nimaga? Chunki psixologning oldiga kelgan odamni o'ziga bir rahmat aytish kerak. U keldimi, значит, o'zidan ming ayblasin, ming boshqa qilsin, yechim izlab keladi-da. Yechim izlamagan odam o'tirib noliydi, savolini beradi. Keling yoki mana bunaqa qiling desangiz qilmaydi, faqat nolish qulay bo'ladi. Siz oldingizga kelgan odam 50% menimcha muammoni hal qilib, "Chunki menda ham nimadir neto, men nima qilsam bo'ladi" deb turib keladi-da. Bilasizmi? Aksariyat hollarda sizga ming dardini dasturxon qilib, ming o'sha o'zini qurbonligidan gapirsin yoki hammani yomon deb gapirsin, lekin baribir psixologgacha kelgan odamga qaysidir ma'noda rahmat aytish kerak. O'sha hech bo'lmasa yechim izlab nimadir uchun keladi-da. Lekin Maftuna savol sizga-da, mana siz ham mutaxassis, men ham mutaxassisda. Masalan, oxirgacha olib borgan mijozlaringiz ko'p bo'ladimi? 30%. Ko'ryapsizmi? Men baribir 100% masalan haqiqatan ham meni fikrlarimda ekan. Bu men aybdor deyishni yaxshi ko'rmayman. Bilasiz, aybdorlik yaxshi emas bizda. Meni fikrlarimda ekan. Men fikrlarimni to'g'rilasam, sababini topsam, masalan, o'zimning programmamdadir, meni onamdadir, buvimdadir degan odam oxirgacha boradi, lekin oxirgacha borayotganlar bo'lmaydi, bilasizmi? Yo'q, kam bo'ladi. Kam nimaga? Chunki o'sha oxirgacha bormagan o'sha 70% ham keladi yana. Bir kun keladi yana, bilaman. O'tgan yili keldim, yo'qmayapman. Sizga kelmasa boshqasiga boradi. Menga kelmasa boshqasiga. Shunday. Yo'q, lekin ko'pchilik men misol uchun mana ko'rsataman. Yo'q, endi umumanda keladi ya. Umumiy holda. Umumiy holatda hech bo'lmasa o'sha 30% tashab ketgan odam ham baribir miyasida kichkina o'sha svet yonib ketgan bo'ladi. U qachondir baribir tushunib yetadi bu. Vaqt o'tadi lekin. Vaqt o'tkazib, ozgina o'sha nima deydi, anaqalardan o'tib olish kerak bo'ladi, jarayonlardan, lekin baribir keladi. Shunday, endi bitta narsani baribir oxirgacha bo'lgan yaxshi. Ha, endi uni anglab o'zi masalan tabiatan ham hammaning xulq-atvori, xarakteri har xillar bitta ish boshlasa oxirigacha yetadi. Ba'zilar yarim yo'lgacha. Mana o'zimiz ish qilgan ishimiz ham xuddi shunaqada. Bu ham o'sha nima bilan, yetuklik bilan, mas'uliyat bilan bog'liq deb hisoblayman. Savolda Maftuna qarang-da. Masalan, mana qarang, kimdir ajrim yoqasida, uni, mana misol uchun ayolni, o'sha kelinchakni psixologgacha borishga, o'zini ustida ishlashga nima majbur qiladi deysiz? Shaxsiy tajriba. Psixologgacha borishga nima majbur qiladi? Shaxsiy tajriba. Qiynalib ketganidan keladi. Yana to'yib ketgan, jonimga tegdi, bo'ldi, nuqta. Bunaqa yashashni xohlamayman deydi. Oilasini saqlash uchun ham keladi. Yana nima uchun keladi? O'zini anglash uchun keladi, baxtli bo'lishni o'rganish uchun keladi. Zo'r, to'ppa-to'g'ri. Yana bitta narsani qo'shimcha qilaman Maftuna. Hayotiga javobgar bo'lgan odam keladi. Shunaqa, men o'shani aytdim-da boya. Umumiy shu. Shunaqa. Lekin bilasizmi Maftuna, mana sizga yana savol. Inson hayotining mas'uliyatini, javobgarligini olish osonmi? Yo'q. Umuman oson emas. Hattoki men o'zim 6 yildan beri biror kun o'qimagan kunim yo'q. To'g'risi, mana siz ham shu sohadasiz, bilasiz. Bittasi tugasa, voy buni ham o'rganay ketaveradi. Ilm to'xtamaydi hech qachon. Ana bilganingiz sari o'zingiz hech narsani bilmasligingizni tushunib olasiz. O'zimda ham yetuklik pozitsiyasiga o'tishim kerak. Men yetukman deyman, lekin har doim chiqadi. Mayta bola pozitsiyasiga ko'ra harakat qilyapman. Mayta mas'uliyatsizlik qilyapman deb. Bitta aybni kimgadir turmush o'rtog'imga ag'daryapman. Bo'ladi, bo'ladi. Keyin tushunib qolasiz. To'xta, mayta cho'ttadi. Men javobgarlik olmayapman. Bitta ayblab qo'yibman. Shunaqa. To'ppa-to'g'ri. Men yetuklik pozitsiyasiga o'tish ham o'zicha Yorqin opa birdaniga bo'layapman. Ras angladim, ras o'tdim emas. Bu jarayon bu. Ketadi jarayon. Chunki nechta yoshligingizda har bitta qolgan travmalarni yopib chiqish uchun ham, uni anglash uchun ham
qancha vaqt ketadi. O'zingizni kundan keyin ota-onangizni kelib chiqargan, ajdodlaringizni kelib chiqargan genetik, psixogenetika moda bo'lyapti-ku. Men to'liq o'zim bilan shu hozir genetika bilan ishlayman. Men psixogenetikaga uncha balkim yetib kelarman. Balki o'zini hamma narsani o'zini anaqasi. joyi, sharoiti bilasiz-ku, o'zini vaqt soati bo'ladi. Nima bilaman, o'sha aynan o'sha balkim bu meni o'zim anaqamdir. Balkim yetib kelarman. Mana ajdodlarimdan o'tib kelgan, mana unaqa ekan degan gaplarga uncha hali borda sizga mayli, u hamma narsa yo'nalish bilan. Lekin bir narsani bilaman, mana nimadan o'tadi, onam enamdan o'rgangan qaysidir narsani, men ham qaysidir ma'noda ayamga o'xshab harakat qilaman. Lekin buni psixogenetikaga o'sha qachondir bitta bo'lgan ekan, keyin nimadir bo'lgan ekan degan narsalarga yaxshi bu. Agar siz haqiqat bu misol uchun yaxshi. Agar haqiqatan ham siz o'zingizni fikrlaringizni ko'rib chiqib, masalan, agar o'zingizdan javob topolsangiz zo'r bu. Men shu daraja chuqurlashganman o'zim bilan, o'zimdan emas, tepadan topaman. Ha, erta topasiz. Bu ham tabiiy, hammada hammani yo'li yaxshi. Tasavvur bermoqchiman, qarang. Xohlasangiz shaxsiy tajribangizdan javob bering. Mayli. Qachon ajrim yagona yechim hisoblanadi? Qachon, qaysi hollarda? Boshqa yo'l yo'q, faqat ajrashim. Bu balki meni bu o'zi shaxsiy, agar o'zimni shaxs sifatida bo'ladigan, ayol sifatida, shaxs sifatida, agar turmush o'rtog'im qaysidir ma'noda taqa sevib qolsa, qizmi, ayolmi, haqiqatan sevib qoldi. Xiyonat demoqchimisiz shunda? Xiyonat ham deb bo'lmaydi-da buni. Shunchaki sevib qoldi. Sevib qoldi, xiyonat qiladi-da endi u. Sevgandan keyin xiyonat qiladi. Ruhiy xiyonat, hop, mayli. Ruhiymi, tana, jismanmi, sevib qoldi. Ko'ryapman, u inson qiynalib ketyapti-da. Lekin meni ham qo'yib yuborishni xohlamayapti. Bu paytda men aniq tochkani qo'ya olaman. Ayol sifatida? Ayol sifatida qo'ya olaman. Endi savol sizga maftuh. Endi ikkinchisi bu. Lekin umumiy deydigan bo'lsangiz, bu meni haqiqatimdagi, meni anaqamda. Bu hozirgi aytgan sizni haqiqatingiz. Meni haqiqatim. Lekin agar abuzer bo'lsa, abuzerda ham darajasi bor-ku, psixopat bo'lsa, o'zini boshqara olmaydigan, kontrol qila olmaydigan darajada, hattoki mayli, narkomanlarni ham men ko'rganman-da, narkomanlar bilan yashaydigan tajribamda bo'lgan. Ayollar yashaydi. Ular darajasi bor-da uning. Ha, darajasi bor. Chekadiganlar bilan ishlab ko'rganman. Nima deydi, o'zini ushlaydigan, lekin oilasini ham ta'minlab qo'yadi, zarari tegmaydi bu narsa. Lekin bu ayolga ham juda ham og'riqli bu narsada. Lekin bu ajrimgacha anaqa emas deb o'ylayman. Lekin psixopat o'zini kontrol qila olmaydi, onasini uradi, bolasini ham uradi-da. Bu holatda ajrim demayman-u, lekin ayolni anglatishga harakat qilaman, mas'uliyatini olib, ozgina o'zini yo'lidan ketishga. Mana bilasizmi, hozir internetda rosa shov-shuvlik-ku, falonchi xotin urib o'ldirib qo'yibdi. Bir kunda bo'lmagan maftuna, bir kunda bo'lmaydi, bilasizmi? Lekin bitta tanganing ikkinchi tomoni ham bor-da, Yorqin opa, o'sha ayollarni o'ziga ham hattoki shunchalik o'ziga kerak-da bu. Og'riqli bu. Masalan, u ayollar ish aytishi mumkin. Nimaga menga kaltak kerakmi? Senlar o'qigansan-da, o'shaning uchun. Meni fikrim, agar yaratganga ishongan odam o'zini xor qildirmaydi. O'sha bu ham mas'uliyatda. Bu ham mas'uliyat. O'zini hayotini mas'uliyatiga javob bera olmaydigan odam kaltagiga ham ko'nadi, izdivatsiyasiga ham ko'nadi, hamma narsasiga ko'nadi. Savol maftuna sizga shu yerda qarang. Masalan, mana uradi, ichadi, tepadi, xo'rlaydi. Agar tajribangizda bo'lgan, agar ayol kishi o'zining ustida ishlasa, o'zgarish mumkinmi? O'zgaradi. Mana o'zim tajriba. Tirik tajriba. To'ppa-to'g'ri. Shuning uchun men doim aytaman, ajrim yechim emas. Ajrim qishda takrorlayman, meni mijozim hammasi bilishadi. Ajrim yechim emas, yechim emas. To'g'ri, masalan, o'sha boyaga o'ldirishgacha bo'lsa, endi u nerealniy narsa-da, u o'ldirib qo'yib, bolalarni ko'zini oldida o'ldirib qo'yganlarni ham hattoki eshityapmiz. Ko'pmiz-ku, bunaqalar ko'p-ku. Shunaqa. Bunaqa darajaga olib bormasdan turib ham, masalan, ustida ishlasa bo'ladi-da. Hurmatli ayollar, hurmatli qizlar, bizani kuzatadigan, men o'zim amal qiladigan bitta qoida bor-da, maftuna, men bo'lishaman. Mana meni shaxsiy maydonimdagi hamma vaziyatlarga u pul bilan bog'liq bo'ladimi, sog'lik bilan bo'ladimi, munosabatlar bilan bo'ladimi, o'zimni anglash bilan bo'ladimi, men javobgarman-da. Masalan, sizni turmush o'rtog'ingiz hozir kunda sizni qadrlamasa, sizni xo'rlasa, sizni hurmat qilmasa, sizni ursa, so'ksa, savol berishingiz kerak-da. Nimaga mana shu turmush o'rtoq meni shaxsiy maydonimda? Nimaga aynan mana shu odam bilan turmush qurdim? Menga nimaga kerak buni kaltaga desa, nimaga nikohimiz masalan bo'ldi? Nimaga?
ana shu nimaga degan yoki bo'lmasam o'ziga savol bersa o'shandagina topish mumkin-da. Yuqorida aytganingizdek, haqiqatan ham ayol o'zgarsa haqiqatan o'sha uradigan, ichadigan, chakadigan er ham hattoki o'zgarishi. Yo'q, mana kulchavoy narsani topib olish kerak-da. Mana men erimdan kalta yeganman. Bo'lgan shunaqa narsalar. Aslida meni o'shandagi og'rig'imga deymizmi, meni nimamga o'sha obrazlar bo'lgan, munosabatlar obrazi bor. Ya'ni ota-onamda fikrlaringizdan masalan. Munosabatlar obrazimda bo'lgan. Yaqinlarimda ko'rganman-da bu narsalarni. Hattoki men sevgini kaltak bilan bog'lab qo'yganman-da. Tushunasizmi? Muhabbat sevadimi, uradi. Bor-ku bizning jamiyatimizda. Kutuvizga mos bo'lganda. Mos yetaklik qilgansiz. Bungacha oqotdagi shahzoda keyin qaraysiz, mutlaqo boshqa narsa. Maska shik yechiladi, maskalar masalan. Otiladi. Asl basharacha qoladi. Aslida u asliyati ham sizga mos bo'lib turadi-da o'sha yerda. Keyin men o'zim o'zimni anglashni boshlaganimdan keyin o'sha birinchi oyidan boshlab erim shunday to'xtagan. Endi men anaqa abuser bo'lib do'pposlab unaqa bo'lmagan, lekin bo'lganda baribir. Men o'shanda ham hattoki siz kaldayingizda yana o'zingiz ayblaysizda. Tilingdan kaldaying, haqiqatdan men yomonman. Men yomonman. Aybdorlikka kirib ketgan. Aybdorlikka kirib ketasiz. O'shandagi aksariyat ayollar hammasi shunaqa. Sal o'zini anglashni boshlasa, u er to'xtaydi va o'sha abuser bo'lib psixopatlar ham to'xtaydi-da hattoki. Faqat bu ham o'sha. Yana o'zin ilm olasiz, o'tirib olib, boshingizni qotirasiz, izlaysiz, ichingiz siqilib ketadi, joningizga tegib ketadi. Bitta konsultatsiyada sehrgar emas, bilasizmi, bitta konsultatsiyaga kelishadi menga 20 ta savol olib kelishadi. Hali men birinchi savolga javob bermasimdan turib ikkinchisi. Biz qaniydir qizg'anchiq, shoshilamiz, jarayonda ham biz ular bilmaydi. Yo'q, yorqin bilmaydi ular. Mana vaqtida shunaqa bo'lgan. Birinchi konsultatsiyada nimamni psixologimni miyasini nima qilib tashlaganman-da. Savol beruvding? Javob eshitmay bilasiz. Hali eshitmasa ikkinchi savol. Tayyorgarlik ko'p ketadi. Tayyorgarlik ko'p kelishadi. Savolim bor yo'qmi? Savollar bilan kelishadi. Xo'p, o'sha bittaga men endi boya ishlaganingizdan keyin nima tajribali bo'lib qolasiz. Iltimos men bitta savolingizga javob beray. Bunga nuqta qo'yaylik, yechim beraylik. Keyin ko'pchilik aytadi, men odatda audio yozib beraman-da, ikkinchi safar kelishganda yorqin yo'q, ummasiz eshitmabman. Ummasiz gapirtirmabman deyishadi-da. Lekin bilasizmi, yorqin yo'q, men shu oxirgi 2 yilda kuzatyapman. Bilmadim sizda qanaqa bo'lyapti, mana menda. Ayollar ancha ongli, ancha. 2019-yillarda o'tadigan konsultatsiyalarimda kelib yiqilib qolardim-da. Balkim o'zim ham energetik quvvatim oshgandir, lekin ayollarning savoli ancha anaqa bo'lgan. O'sha ancha anglaganda, sizga kelgan ayol hech qaysi kursda o'qimasdan yoki hech bo'lmaganda tekin audiolarni eshitmasdan kelmaydi. To'ppa-to'p. Psixologgacha ham 1 yil tayyorlanadi-da baribir. Ijtimoiy tarmoqda hamma narsa bor. Masalan, YouTube'ga kirsa ham oson bo'lyapti ishlash. Lekin endi yana ozgina. Meni nazarimda yana yaqin 4-5 yil ichida ayollar ancha anaqa bo'lib ketadi. Rivojlanadi. U hozirdan o'zi zo'r. Albatta zo'r. Chunki oila farzandlarini eng asosan ayol kishining bo'ynida. Baxtli ayol bo'lishga harakat qilyaptim. Baxtli ayolning bolasi eng kamida hech bo'lmasa bo'shliqda bo'lmaydi, yaxshi narsalar bilan to'lgan bo'ladi. Mayli 50% jamiyat deymiz, atrofdan bo'ladi. Asosiysi ona-ku. Shunday. O'choq. Men doim shu gapni ta'kidlayman. Buyuk Alisher Navoiyning G'azal mulkining sultoni Alisher Navoiyning ajoyib gapi bor-da. Ayol kishi quyosh deydi. Quyosh. Masalan, qarang, quyosh chiqadi ertalab. Yaxshimi, yomonmi, boymi, kambag'almi, kasalmi, sog'mi? Hammaga birdek narsa o'chadi deb bilaman. O'sha isti beradi. Ayol kishi ham o'sha ayolga o'xshab o'ziga yarasha quvvatga, o'ziga yarasha energiya bo'lish kerak. Avval o'zi to'lish kerak-da, keyin o'shani nurini oilaga, farzandlarga bera olish kerak. Ko'pchilik kelishadi, siz qanaqa quyoshsiz deyman-da. Ayta qurib qolgan quyoshman. Qurib qolgan quyosh bo'lganingizdan keyin turmush o'rtog'ingiz boshqa quyosh topib oladi. Eslataman-da. Lekin bu gapingizga qo'shilmayman. Nimaga? Yana men o'sha og'riqqa kiraman-da, qarang. Ichida bo'shlig'i bor erkak. Men o'zim guvoh bo'lganman-da, mana sizlar ham aytinglar. Hamma narsasi idealni, chiroyli. Nima deydi, женственный degan gaplar bor, shunaqa, lekin ayollik latofati. Ayollik latofatiga to'la ayolda, lekin baribir er xiyonat qiladi. Maqtuna ishlaydigan psixologlarni anaqasi, любовница, o'sha erining любовницasi menga
chiqqan joyi bo'lgan. Maftunadan qarang sizga. Erkak jonivorni o'zi ichida bo'shlig'i borda u jarohatini to'ldirish uchun u o'sha iymoni so'z ichi jarohatga to'la erkak baribir yuradi. U ayolnikini ayolga to'nkamaydi. Yo'q, men to'nkamoqchi emasman, qarang. Xuddi mana shu yerda genetika yordamga keladi-da sizga. Qarang, ayol haqiqatan ham mukammal. Mana misol mukammal deylik. Chiroyli, dono, aqlli demoqchi emasman. Qarang, dono, ayollik latofat bor. Ana shuni bemalol endi genetikangizdan topsangiz bo'ladi. Bu men tajribamda bor. Balkim shu joyga. Qarang, unda bilmaysiz siz. Masalan, aytaymi, siz o'zingizdan bemalol ishlayapsiz, lekin bizning qonimizda tepada qancha odamning qoni bor. Lekin bu joyga mana bitta narsaga aniq qilaman. Mana shu joyda ayollar o'zini qurbon qilib yuborgan bo'ladi. Lekin shunda ham bu ayol sababli eri yurib ketdi emas. Vaziyat ko'zini ochish uchun bo'lyapti. Lekin ayol u yuradigan erkak 1000 marta yursin, nima o'ziga qarab o'zini anglasin, erkak baribir topadi deb o'ylayman. Balki bu programma bu sizni fikringizda, lekin men bu fikringizga uncha qo'shilmayman. Men bilmadim, men o'ta javobgarlikni bo'ynimga olganman. Men deymanda, masalan, qarangda, ko'pchilik aytadi, nima uchun ayol kishi? Nima uchun siz erkaklar bilan ishlamaysiz? Erkaklar aytmaysiz, faqat ayol. Erkak qarasang ham ayol ishlash kerak, erkak qarasang ham ayol ishlash kerak. Men shu gapga javob aytaman-da. Masalan, men oldimga ayol kishi keldi, xiyonat, qanaqadir muammo bilan. Xo'sh, falonchi xonim, oila tinchligi kimga kerak? Qarab turadi, menga kerak. Oilani saqlab qolish kimga kerak? Menga kerak. Farzanddan kelajagi, aytamiz uchun farzandlarimga yaxshi meros qoldirishim kimga kerak? Menga kerak. Sizga kerak bo'lgandan keyin siz ishlaysiz deyman. Yo'q. Lekin qarangda Maftuna, erkaklar ham kelishadi. Mana misol uchun yaqinda shunaqa voqea bo'ldi. Turmush o'rtog'i bilan u kelincha o'zim o'quvchimda, agar ko'rishgan bo'lsa, anaqalarni kutaman. O'tib hali yozib berishgan yo'q. 1,5 yildan beri ular ayro yashaytiruvdi. O'zi ajrimga berishgan, ertaga noyabrda hal bo'lish kerak edi. Bu farzandi borligi uchun muddat beradi-ku. Noyabrda hal bo'lish kerak edi. Erkak kishi keldi menga. Masalan, mana turmush o'rtog'im ikkovim yashagisi kelyapti. Faqat unaqa uchinchi shaxs aralashmagan. Ularga osonroq edi, masalan, men uchun-da. Men erga ham aytganman, kelinchaga ham aytganman. Ular ishlashdi. 4 yoki 5 marta kelishdi. Erkak bilan alohida ishladim, ayol bilan birga ishladim. Mana qarang, shunaqa masalan, jentelmen erkaklar ham bor. To'lovni qilib berdi. Men 10 kunda bir kelasam, yo'q, Yorqin opajon, bir haftada 2 marta chaqiring. Men yarashkim kerak. Qarang, xo'p. Unaqa erkak bilan конечно, ko'rdingiz? Bu mas'uliyatda. Borini qarang demoqchi. O'zi aksariyat hollarda mana bunaqa narsa bor, Yorqin opa. Xiyonatkor xiyonat travmasini ko'rgan erkak xiyonat qiladi. Dadasinikini ko'rgan bo'lishi mumkin, onasinikini, do'stlari xiyonat qilgani, unda xiyonat travmasi bor. Xiyonat travmasini olgan erkak eng ideal erkak bo'ladi. U har tomonlama ideal. Sizga ko'nglingizni ham oladi, gulam beradi, romantik. Yagona kamchiligi bor. Nima bu yagona kamchiligi? Xiyonat qilishim? Xiyonat qilish. Bu nimadan deb o'ylaysiz-da? O'sha xiyonat travmasida bu. Jarohat bor. O'zini davolash kerak. Ongsiz ravishda bu erkaklar tushunmaydi. Endi erkaklar tushunmagandan keyin ayollar nima qilamiz? Ishlaymiz-da, harakat qilamiz. O'sha gap. Bizga kerak oila. Shunday, masalan, men shunday deyman-da. Oilamiz baxtliligi, farzandlarimga yaxshi meros qoldirishimiz, men javobgarlik olganim uchun, men misol uchun turmush o'rtog'imga uni qiling, buni qiling deyarli demayman. Deyarli 6 oyda bir tomchilatib bermasam, o'shanda ko'p aqllilik qilma deyman. Ha, shu. Turmush o'rtog'imga yoqmaydi. Bilaman, shuning uchun endi men mas'uliyatni javobgarlik deylik. Mas'uliyatsiz bunday deyman, qanday zo'r voqeada. Misol uchun siz mas'uliyatni bo'yningizga olishingiz kerak. O'zi ustoz mas'uliyatlarni bo'ynimda. O'zim ovqat olib kelaman. Ha, shunday. Javobgarlik. Javobgarlik. Bolalarning bog'chasini to'layman, ro'zg'orni o'zim qilaman. 20 ta qilmaydi. Yana qanaqa mas'uliyat olishim kerak deyishadi. Keyin yo, bu umuman boshqa narsani tushuntirishga harakat qilaman-da. Hatya bu o'sha yetuk insonda men ko'rganman shunaqa narsani. Yetuk pozitsiyasidagi ayol, u har tomonlama yetuk bo'lib ketdi. Qiynalib ketyapti erkak bilan. O'shanda ham javobgarligini bo'yniga olib ajrashyapti-da. Ajrimni ham ikki xilda. Masalan, o'zi yetuk pozitsiyasidagi odam janjal ham qilmaydi, yomonlamaydi ham, talashmaydi ham, tortishmaydi ham-da. Sani aqlli bilan hal qilishga harakat qiladi. Chunki u biladi o'zini nimasi. Qarang, mana bo'lgan shunaqa narsa. Mana shuni savol bermoqchiman. Havasiz keladi-da, hozir jamiyatdagi, misol uchun, o'zini moliyaviy erkinlikdagi ayollar ajrim xohlashyapti. Nimadan deb o'ylaysiz? Bu ham moliyaviy dastlashni deymiz. Ha, tushundim. Moliyaviy mustaqil shunaqa.
o'zi mana bilasiz-ku, shu gapim rosa urf bo'lib ketdi. Ayolni ongi o'sib ketsa, bizda ayollar ayniqsa 2018-19 yillarda moda bo'lib ketadi o'sha gaplar. Ongim o'sib ketgan. Bu meni ko'zimga to'poydek ko'rinishni boshlayapti degan narsalar bo'lgan. O'zimizdan ham o'tgan qaysidir ma'noda. Yaqinlarimdan ham o'tgan shu narsalar. Bu ayollar to'g'ri oldida o'zini anaqasiga mos erkakni ko'ra olmay qoladi-da. Katta bo'lib ketadi ayol, erkak orqada qolib ketadi. Buni erkak ham o'zi agar anglab qolsa o'sishga harakat qilib oladi, o'sdi, o'smasa qolib ketdi. Lekin bu ayol baribir oqillik bilan qilish kerak deb o'ylayman. Shunda ajrashgan to'g'ri deb o'ylaysizmi? Yo'q. Qarang mana, ayol ham ruhiy, ham shaxsiy rivojlanib ketdi. Rivojlandimi? Parallelni uni egosi ham o'sib ketdi-da. Agar unda iymon bo'lganda, u tushunardi, yaratgan bu erkak bekor bermadi. Mayli, shunday ham bo'lishi mumkin. Qaysidir ma'noda anaqalar o'sha psixopatdir, uni har doim asabiga tegishi mumkin, o'zgarish xohlamaydi. Bunda ayol ham qiynalib ketadi-da. Boqishdan, tortishdan-da. Men qachon yashayman deb o'yladi. Lekin aksariyat hollarda agar ayol donolik bilan harakat qilsa, vaqt kelsa to'xtashni bilsa, olib ketar. Lekin hozir bunday o'ylab qarayapman, balkim ajrim ham to'g'ridir ma'noda. O'zini qiynagandan ko'ra. Men shuni ajrimga bo'lmasa kerak deb o'ylayman. Mana shu yerda ishlasa bular. Qarang, bitta mana ego bo'yatdingiz-ku. Men bitta narsani rosa ham yaxshi ko'raman. 3 ta narsada shaytonning haqqi bo'lar ekanda. Bilasan, ilmda, chiroyda, boylikda. Inson, ayol kishi ilmi o'syaptimi, avtomatik ego o'sadi. Men birinchi agar u ekologik bo'lsa-da, endi ekologik toza bo'lish kerak, lekin bo'lmasa-chi. Hamma ham misol uchun nima desam, ilm olayotgan, men o'zimda ham o'tgan. Qarang, men ilm olyapman. Qarasam atrofimdagilar to'poy. To'g'risi men birinchi 6 yil oldingi holat. Kimni ko'rsam, o'tir, sen meni o'rganishing kerak. Hali erimga dars o'taman, singlimga aytaman, bugun yuringlar uyga. Men zo'r dars o'tib yuraman. Sizda ham shu holat bo'lganmi? Ego o'sadi. Ana shu payti odam to'xtashni bilish kerak. Birinchi o'rinda anglashni, undan keyin to'xtashni bilish kerak. Masalan, men hozirgi sharoitimda men hech kimga o'tirib olib falsafa o'qimayman. Kiysa, men singillarimga o'zing sinda ishlang, boshqa ishlatmayman. O'zing sinda ishlab, bu qaysi programmalaring. Voy, bunaqa ekanda, erim bunaqa ekanda, qaynim bunaqa ekanda derdim. Hozir demayman. Qarang, demak, mana bu shaxs menda ham buni tajribasi. Qarang, ego o'sdimi? Bir qilan qolib ketadi vaqt. Shunaqa. Ego bilan ilm bilan qolib ketadi. Shunaqa. Unda hech kim mensimaydi ular. Nafaqat turmush o'rtog'ini. Chunki joyda iymon masalasida bitta iymon kelish kerak. Agar iymon yonib qolmasa, o'ylaydi, uch tursa, ego tursa. Qalbim xohlayapti. Qalbim tortmay qo'ygan. Hech narsani hisni kim beradi? Yaratgan beradi. So'ra beradi muhabbat. Muhabbatni ham beradi. Sen o'zi u erkak yoningda turibdi. Lekin qiynalib ketib ikki dunyo, ikkita tomonmi, erkakni qarayapsiz, boladan chiqmayapti, kutadi, sabrda ham chegarasi bor-da, ba'zilar bo'ladi, kutadi, chiqmaydi, oxiri nuqta qo'yishga majbur bo'ladi. Yo'q, mana shu yerda ham qarang, Maftuna, bo'yatdim-ku. Shu yerda ham mana ayol kishi ilm olyapti, moliyaviy o'syapti. Demak, unda qaysidir ma'noda erkaklik pozitsiyasi ko'payib ketgan bular. Yo'q, bilyapman. Bilasiz, Pareto qonuni. Bilaman, o'sha balans nima bo'lib ketadi? Balans buziladi bu yerda. Buzilib ketadi. O'sha aytibman-ku, iymon yonsa yondi, his qiladi, yana so'raydi, boshqa qiladi. Ba'zan shunaqa bo'ladiki, bu orada o'sha xiyonat bo'lib qolgan bo'lishi mumkin. Erkak tomonidan, ayol tomonidan. Bu ham bo'lishi mumkin. Endi aniq bir shablonda o'zi yo'q deb o'ylayman. Hamma javobgarlikni bo'yniga. Eng muhimi mana shu joyda ajrim bo'lyapti, chiroyli yashash. Mana nimaga biz oila qurayotganimizda chiroyli bo'lib, hamma qudalar yaxshi, kelin-kuyov yaxshi, hamma bir-biriga munosabat, ajrimda janjal, ikki tomonga mag'zavaq chiroyli yashashni bildingmi, oila qurishni bildingmi, chiroyli ajrashishni ham bil. Ekologik ajrash. Bunga hali biz tayyormiz. Men shunchalik ko'p aytaman. Bilasiz, bilaman, mutaxassis sifatida men misol uchun o'zimga kelayotgan mijozlarga aytaman, hech kim siz uchun qaror qabul qilmasin. Masalan, men mutaxassisman, men sizga nima qaror, misol uchun ajrashsangiz, mana bunaqa bo'ladi, ajrashmasangiz bunaqa bo'ladi deb ko'rsatishim mumkin. Masalan, sizga ajrim ko'p keladigan, misol uchun mana eri hurmat qilmasligi mumkin, eri xiyonat qilgan bo'lishi mumkin. Shuning sababini ko'rsatib beraman. Lekin qarorni siz qabul qilasiz, deymanda oxirida aytaman. Ajrashsang ham o'zing ustida ishla. Ajrashmasang ham o'zing ustida ishla. Ana shunda siz aytganingiz ekologik ajrimlarga kelishimiz mumkin, lekin baribir ajrimxona ishtiradi, men bilmayman. Yo'q, albatta. Lekin anaqa nima deydi? Bu ham o'sha yetuklik pozitsiyasi
o'z vaqtida qilinishi kerakda hamma narsa. Mana kasallik bitta joyingiz og'riyapti-da, yuraverdingiz nima bo'lasiz? Doktorga bormasdan yursangiz, u oxiri nimadir bo'lib yana davom etadi. Surunkali bo'ladi. Surunkali bo'ladi, o'limgacha olib borishi. Shunday to'g'ri. Oila ham xuddi shunaqa. Mana dars ketishni boshlagan paytda, qaniydi dars ketishni boshlagan paytda hammadan aybdor qidirmasdan to'xtab, ozgina nima qilsam bo'ladi? Sekinlashib, ha, to'xta, nima qilayman? Qayerda xato qilyapman? Nimaga men bilan til topishmayapti? Nimaga bu boshida boshqacha edi-ku? Desa edi, menimcha yechimga ham topib keldi. Shunday 22 mingtadan ziyod oila ajrashgan. Mana qarang, o'zim tajribamda bo'ldi. Sudga kirdim. Sudgacha bordingizmi? Albatta. Siz berganmisiz xo'jayingizlar? Odatda tayyor kishi beradi. Manda unaqamiz bizda. Endi ularning ham anaqasida. Haqiqiy ajrim bor, manipulyatsiya uchun qilingan. Sizniki manipulyatsiya uchunmidi? Albatta. Manipulyatsiya bo'lmasa o'tirmayman. O'shanda sudya aytibdi-da, bir kunda deyapti, 90 ta mana qilaman deyapti. Ajrim yo'q, 45 ta sud bo'ladi bir kunda deyapti. 45 ta bir kunda, bittadan bola bo'lsa 45 ta bola deyapti. Ikkitadan bo'lsa 90 ta. Sanikiga o'xshab 4 ta bola bo'lsa nechta bola bo'ladi deyapti. 180 ta bola. Endi bir kunda 10 kunda qancha bo'ladi? O'rtacha ikkita farzand deylik. Farzandga o'tsak ham bo'ladi shu joyda. Ikkitadan bo'lsa nechta bo'lib ketadi? 180 ta, 90 tadan nechta bo'lib ketadi? 1000 bo'lib ketsa kerak hozir. Bu nechta jarohatli bolalar degani. Endi bir ongliroq bo'lgani orasida chiqadi, mayli bir 10-15% da sal. Lekin 1000 ongli bo'lsangiz ham bitta ana keyingi savolga o'tsak ham bo'lar ekan. 1000 ongli bo'lsangiz ham bolalarning holati-chi bu yoqda. Shunday farzandlar. Maftuna qarang, siz o'zingizni shaxsiy hayotingizdagi tajribalaringizni aytyapsiz. Siz nima qarorga keldingiz? Yashashmi, ajralishmi? Yashash men tanlovim. Hammani gestalt terapiya bor, bilasizlar. Eshitganman. Ochiq qolgan narsalar yopilmagancha xuruj qilaveradi-da, yopilishi uchun. Biz juda ham yosh oila qurganmiz-da. 17 yoshda, erim 19 yosh bo'lgan. Ishlarda yopilmagan, to'yish, ko'chaga, erimda ham, menda ham qaysidir ma'noda. Endi ko'cha deganda bir anaqa boshqa ijobiy ma'noda, ijobiy ma'nosida-da. Vaqti keladi, mana bunaqa narsa bor-ku, 1 yillik, 3 yillik, 5 yillik, 10 yillik, 15 yillik tanazzul davri bo'ladi o'zini. Bizda 15 yillikda boshlandi o'zi. Bizda yoshmizmi? Gestalt yopilmagan, bolalik to'yilmagan joylari bor. Siz maktab bitirib turmushga chiqqansiz. 17 yoshda maktab bitirgansiz. 17 yoshda 11-sinfni bitirib, 6 yoshdan borganman yani. 17 yoshda bitiradi-da. Va o'shaning uchun ham biz 15 yillikda nima deydi, fikrlarimiz mutlaqo to'g'ri kelmay qoldi bu borada. Keyin yashab ko'rishga qaror qildik. Alohida yashab ko'rishga va men eng katta o'zimga rahmat deyman bu narsa uchun. Nimaga? Bunda ham qarang, mas'uliyat yetuklik pozitsiyasida. Ongli bo'lib yashab ko'rmaslik boshqa. Yoki bo'lmasam yopishib olish boshqada. Yo'q, ketmasam bo'lmaydi deysiz, chidaysiz, undan battar bo'ladi bitta dars ketish. Sabrda ham chegarasi bor, to'g'ri. Lekin siz o'sha joyda hal qilyapsizmi? Men tomonimdan men ongli kuzatuvchi bo'lganman bu yerda, lekin turmush o'rtog'im baribir erkak kishi-ku, ularning ozgina anaqasi bor. Shuning uchun jahl ustida manipulyatsiya o'tkazish maqsadida sudgacha borganlar. Men ham turib berganman bu narsaga. Lekin sudda ajratmasak. Yo'q, ana bitta farzand debsiz, farzandingiz to'rtta bo'lsa mana yaqinlashtirmaydi. Yo'q, shuni imtiyoz beradi, imtiyoz muddat beradi. Muddat beradi baribir. Yo, vaqt o'tib yarashib oldik, ya'ni gaplashib oldik, kelishib oldik. Lekin to'g'ri qilgansiz, men mana shuni ma'qullayman. Mana masalan qarang, yashamay ko'rish ham aslida dam olish qaysidir ma'noda, sekinlashish, to'xtash, fikrlarni tartibga solish, anglash, his qilib olasiz, tushunib olasiz. To'ppa-to'g'ri, misol uchun bo'ldi, ajrashaman deb o'sha kuni misol uchun ayol kishi hamma narsasini yig'ib, 2-chi kundan keyin ariza berib, 3 oydan keyin ma'no qilib, o'lib qolibman, endi bekor qilibman, men yarashmoqchiman, deganlar ham ko'pda. Qancha kuchli anaqa bo'lsa, masofa tortilsa, shuncha kuchli nima ham bo'ladi. Siz o'ylab olishingizga, fikrlab olishingizga, tahlil qilib olishingizga imkon bo'ladi. Yo, men buni ma'qullayman, men ko'p tavsiya qilaman. Umuman bir xil bilasizmi, umuman kelishtirib bo'lmaydi er-xotinlar. Umuman hech qanaqasiga. Shuni bir-birini ko'rdi bo'ldi anaqa. Ikkita minus bir-biriga chapa-chupa bo'lam, ana shunaqa bo'lib qoladi. Men o'sha holatlarda aytaman.
Bir muddat misol uchun ayro holatda yashab ko'rish bu ajr emas. Juda normal holati. Men mutaxassis sifatida, balkim ayol sifatida tavsiya qilmayman buni. Yo'q, endi bu ham bitta yo'lda. Shunaqa. Chunki ajrimda hammada har xil bo'ladi. Kimdadir misol uchun uchinchi shaxs, qaynona yoki qaynota o'sinlar, qo'ni-qo'shni kimdir aralashishi mumkin-da, xiyonatda ham uchinchi shaxs aralashadi. Agar er xotinning o'zida muammo bo'ladigan bo'lsa, ular umuman bir-birini ko'rganda misol uchun chidab tura olmasa, portlasa, qisqasi yonsa, unda mana shu tavsiyam beraman. Shunaqa. Balkim 3 kun, balkim 1 hafta, 1 oy ayro yashab ko'rlar. Bu hech qanaqa ajrim emas. Bu fikrlarni tartibga solish, bu kerakligini his qilish. Shunday. Fikrlarni tartibga solish, bilasizku. Jahl chiqib turganda, jahl ketsa aql qochadi. Bu bo'l narsa bu. Demak, shunday qilib, nimadan keyin siz qaror qabul qilgansiz yashash uchun? Maftuna shaxsiy tajriba. Kerakligini his qilganimdan keyin, erim kerakligini his qilganimdan keyin. Zo'rmi? O'zim ayol kishi bo'lib turib, o'zim birinchi qadam tashlaganman. Normalniy bu. Chunki menga kerak edi u odam, menga kerak. Bu yuqorida aytdim, lekin unga kerak bo'lsa o'sha harakat qilish kerak. Ular ham bilaman-ku men ularning xarakterini. Hamma har xil masalan. Shunday. O'shaning uchun kerakligim uchun birinchi qadam tashlagan. Ana shu kibrni sindirishda. Menda Xudoga shukr, endi balkim hozir maqtanishni o'zi kibrdir-da. Men uchun hech ham og'riqli emas. Kimdandir aybim bo'lsa, aybimni tan olisham. To'g'ri qarayman bu narsaga. O'shaning uchun birinchi qadam tashlaganman. Yo'q, ular ham zo'rg'a turgan ekanlar. Yo'q, yaxshi bu. Shunaqa. Masalan, munosabatlarda men ham ko'pincha bu ham arazlamaylar, men ham yaxshi birinchi qadam tashlayman. Avval xohlamaganman, bu kibr-ku bu. Keyinchalik mana ilm olyapmiz, yetuk ongidaman. Bosqichda bu ham. O'shandan keyin darajam qanaqadir o'sganini his qilganman. Zo'r bu. Demak, ajrim ham bo'lishi mumkin-da, lekin siz yashash tanlagansiz va hozir ham tanlaganingiz uchun hech qachon afsuslamaysiz, to'g'ri qaror qabul qilganingizni. Vaqti kelar, balkim bu hayot-ku bu. Masalan, hech kim hech narsaga javob bermaydi. Vaqti hamma narsa, fikrlarimiz o'zgarishi mumkin, inson o'zgarishi mumkin. Shunday. Lekin hozir meni fikrim shu. Senga kerakmi? Kelgan ayollarga ham aytaman. Menga kelsa, kerakmi? Bor, kerak bo'lsa yalin, kerak bo'lsa yotib ol. To'g'risida, yotib olasan, kirasan o'sha uyga deyman. Ana undan keyin o'zing ustingda ishlab, til topishni boshlaysan. To'g'ri. Juda ham normalni qarayman bu narsaga. Agar Maftuna, masalan, men mutaxassis sifatida aytaman, agar siz misol uchun ajrashganingizda o'sha oldingizdagi sinovdan, imtihondan o'tolmagan bo'lardingiz va eng yomoni 4 ta farzandingizga qo'sh-qo'llab buni meros sifatida topshirgan bo'lardingiz. Tabriklayman, juda ham to'g'ri qaror qabul qilgansiz. Qarang, misol uchun ajrashganingizda siz muammodan qochgan bo'lardingiz. Men muammolardan qochish yaxshi ko'rmayman. Nima farqi yo'q? U munosabatmi, sog'likmi farqi yo'q, hal qilish kerak. Mana ilmingiz yetgan, kuchingiz yetgan. Menimcha o'tirmagansiz, bilaman sizni tinib tinchimasligingizni. Albatta sababini qidirgansiz va eng to'g'ri va nima desam ekan, manfaatli qarorni qabul qilgansiz. Bu yerda manfaatli deganimda ham sizga, ham turmush o'rtog'iga, 4 ta farzandingizga. Zo'r qaror. Yaxshi savol beraman. Faqat bolalar uchun yashash to'g'ri qarormi? To'g'ri emas. To'g'ri emas. Bu yerda masalan, ikkita tomon ham harakat qilmayapti-da. Yo'q, ko'ngil absolyut. Men ko'rganman shunaqa qizlar. Qo'pol qilib aytgan qo'shni bilan yashaydi-ku, shunaqa er-xotin. Bor, bilasizmi, 20 necha yildan beri shu ahvolda. Qizi kelgan, menga turmushga chiqish anaqasi yo'q, katta farzand, butun anaqa oladi-ku. Qolganlar turmush ukasi uylanib ketgan, singlisi turmushga chiqib ketdi, qiz haligacha anaqa qila olmaydi. Uni ildizida shu ota-ona mutlaqo bir-birini ko'rishga ko'zi yo'q. Nima yashaydi? Nikohda bitta tom ostida. Lekin qo'shnida yashaydi. Qo'shnida qilib, ensasini qotirib bir-birini ko'rganda og'riqli ham bir juda ham anaqada. Lekin bunda na erkak, na ayolda, balkim ularning tanlovi shudir. Buni hurmat qilamiz, lekin bolalar uchun chidab yashash to'g'ri emas. Yana ayolga bo'lib taqaladi. Yo'q, to'g'ri emas-da, qarang. Ishlasa bo'ladi-ku. Ishlasa bo'ladi, lekin balkim ularning tanlovi ham bo'lishi mumkin. Bir xillarga juda normal bo'ladi. O'zi bilasiz-ku, mana o'sha hayotda yashayotgan odam maza qiladi o'sha jarayonni. Maza qilmayapman deydi, maza qilmaganingda turib harakat qilarding. Ko'tararding, turib harakat qilarding. Harakat qilmayapsanmi? Komfort o'sha yerda qovurilib, bir-biringga tumshug'ingni osib, qurbon pozitsiyasida yashash, jabrlanuvchi bo'lib yashash yo'q-da. Normal. Hammani tanlovini hurmat qilamiz, lekin xohlardikki turinglar, ustinglarda ishlanglar, nimadirlarni harakat qilinglar. Hatto hech bo'lmaganda o'zingiz uchun bu narsa o'zingiz uchun bo'lmasa ham farzandingiz uchun ham baxtli bo'lishga majbursiz deyman. Voy, zo'r gap bo'ldi-da, men shuni yaxshi ko'raman-da shu gapni. Bolang uchun baxtli bo'lishga majbursan. Yashashga majbursan. Xohlasak, xohlamasak ota-onamiz takrorlaymiz.
Shuning uchun hurmatli ayollar, men ko'p aytaman. Siz baxtli farzandingizni baxtli bo'lishini xohlaysizmi? Jamiyatda masalan mukammal inson bo'lishni xohlaysizmi? Misol uchun moliyaviy erkin, moliyaviy mustaqil, ham oilada ham jamiyatda o'rnini topgan bo'lishni xohlaysizmi? Avval o'zingiz shunaqa bo'ling. Maza, bu zo'r gap, men juda ham ko'p ta'kidlayman. Kimdir tushunadi, kimdir tushunmaydi. Biz faqat farzandlarni kutaveramiz-ku. Voy, bunday bo'lsin, bunday bo'lsin. O'zingiz nima qilyapsiz? Nima qilyapsiz? Chunki farzand olmadan uzoqqa tushmaydi. Meni farzandimga o'xshaydi. Qo'shnimga o'xshamaydi, to'g'risida qo'pilmasa ham. Shuning uchun hamma o'zini mas'uliyatini yana o'sha mas'uliyatga bo'ladi. Mana mamda deyman, meni o'zimni programmalarim bor. Meni o'zimni yechadigan masalalarim bor. Xudoy men bekorga jo'natmagan. Shunaqa. Ayolmi, erkakmi, o'sha o'zini 80 yil, 90 yil umri davomida o'sha masalasini farzandiga tashimasdan, boyagi mana masalasidan, muammosidan qochmasdan harakat qiladigan bo'lsa, farzandimiz o'zinikini ishlaydi. Shunaqa. Masalan, biz hozir qaysidir ma'noda avlodlarimizning og'riqlarini yechibmiz. Lekin xudoy men nolamayman, mana shu ilmni yuqtirganiga, mana shu ilm olayotganimga, amal qilayotganimga juda ham ko'p shukronaliklar aytaman. Lekin farzandlarimga iloji boricha yaxshi meros qoldirishga harakat qilaman. Meros bu moddiy ma'noda emas, hech qanaqasiga. Men ularga nimadir qoldirishga harakat qilmayman. Baribir qoladi maftunalik. Bilaman, qoladi, uni bilaman hammasini. Faqat o'zimni eshitishga va o'zimni xotirjam har qanaqa holatda xotirjamligimni saqlashga harakat qilaman. Men ichim toza bo'lsin. Savol beraman. Bu avtomatik bolalarimda o'ylashim shart emas deb savol beraman. Mayli, savol beraman. Mana siz ajrimdan qaytdingiz. Savol. Aytasiz, masalan, necha oy turmush o'rtog'ingiz bilan ayro yashadingiz? 5 oy. Shunda siz farzandingiz kelajagini o'yladingizmi, o'ylamadingizmi? O'yladim. Agar o'ylamadim deganingiz Fattoq akam bo'lardi. O'ylabsiz-ku. O'ylabsiz-ku, maftuna sizda to'rtada, menda ikkita. Masalan, shunaqa og'riqli masalalar. Bolarimdan oldin o'zim o'yladim. Birinchi o'rinda o'ylaysiz, lekin farzandlaringiz ham katta sizga motivatsiya beradi. Mana qarang, oddiy menda og'riqli programmalar bor. Men ham katta farzandman. Bilasiz, katta farzandga katta yuk tashiladi. Bilasiz buni? Genetikadan programmalarda. Men shunaqa programmalarni yechaman deyman, bitmaydi bir payt. Qarang, aks o'shakamiz. Qaysi masalalarni yecholmayman, qiynalaman, og'riqli bo'ladi. Ham aytib, nima bo'lsa bo'ladi, qilmayman bo'ldi. Men ayam shunday yashagan, ota bobom shunday yashagan, bo'ldi, qilmayman deyman, bilasizmi? Qancha paytga yetadi mana shu? Nari bo'lsa yarim kunga. Ikkita qizimga qaraymanda, yo'q, bularmanda yashamaslik kerak. Men o'zimga berilgan, masalan, men bularga tashim hech qanaqa adolatsiz. Yana menga motivatsiya keladi, yana harakat qilaman. Menga farzandga motivatsiya. Yo'q. Bolangiz baxtli bo'lishi uchun o'zingiz baxtli bo'lishingiz kerak dedim, lekin ularni siz taqdiriga hech bir shaklda daxl qila olmaysiz-da. Daxl qilish niyatim yo'q. Daxl qilish niyatingiz yo'q. Ta'siringiz faqatgina o'zingiz baxtingiz bilan, o'zingiz halovat, xotirjamligingiz bilan bo'ladi-da. Shunday. Bu qanday o'z bolalarim baxtli bo'lsin deb turib hayotga yo'q, baxtli bo'lsin deb demoqchi emasman. Men misol uchun menga berilgan, mana masalan qarang, u qilish kerak bo'lsa baribir qiladi shu narsa. Hayotida bo'lish kerak, bu xiyonatga uchrash kerak, uchraydi. To'g'ri. Men bitta narsaga farzandlar menga motivatsiya demoqchiman. Motivatsiya to'g'ri, sizga motivatsiya. Menga motivatsiyali. Sizga motivatsiya, lekin siz ularni qanaqa anonda bo'lishini sizni nazoratingizda emas. Bitta narsa faqat men nazoratimda. Men ilm izlashga harakat qilyapmanmi, kitob izlashga yo bir kurs o'qishga, nimadirlar qilishga harakat qilyapmanmi? Men aniq bilaman, hozir bolalarim kitob o'qimasligi mumkin. Lekin bilaman, vaqti kelib qanaqadir muammoga uchragan paytda o'sha mutaxassisga izlaydi. Mutaxassisni izlaydi. Vaqti kelganda kitob izlaydi, kurs izlaydi deb. Qayerdan bilasiz shuni? Ishonaman, chunki siz shunaqasiz. Yo'q, men shunaqasini ko'rganman chunki. Men dadam ham kitob izlab o'tirardi chunki. Men dadam ham kitob o'qiydi. Mana bor-ku. Shuni aytyapman. Bo'ldi, nimaga biz ularni ular uchun emas. To'xtang, ular uchun emas, o'zingiz uchun deb tan olish joyida. Faqat mana qilgim kelmagan payti, masalan, yecholmaysiz, qaysi masala hamma tap yechilib ketavermaydi. O'sha payt bular menga motivatsiya beradi. Sizga motivatsiya beradi. Men hamma narsam juda ham emasda, men uchun dey. Yo'q, o'zim uchun. Lekin bular menga motivatsiya. Masalan, o'tirib qolgan joyimda, dangasalik kelgan joyimda farzandlarim menga motivatsiya. Shunaqa. Bu joy yaxshi-bu. Yaxshi. Mana siz ham masalan, albatta, masalan, siz ham ajrim yo'qasa turgan paytingiz farzandlaringiz o'ylaysiz, o'ylamaslikka biz uni o'ylaysiz. Instinkt. Yo'q, tabiiy instinkt, onalarga tabiiy. Otalarga ham. Erkaklarga emas. Yo'q. Otalar, misol uchun, o'sha yaqinda men ularni yarashtirdim. Endi avalasi bu Allohdan-ku, biz sababchi. O'sha yigit juda ham farzandini o'yladi. Juda ham. Qarang, bitta
aksariyat hollarda otalardan ko'ra onalar mas'uliyatli bo'ladi. Ha, to'g'ri. Bu joyi bor, lekin men o'zimni shaxsan meni yarashimga men bolalar uchun emas, o'zim uchun. Ha. O'zim qarasam shunaqa Yo'q, farzandlaringiz ozgina bo'lsa ham o'rin tashkil qilmadi. qildi. Yo, bolalar tashkil qildi, lekin o'sha biz bolalarga yuklashga ham o'rganib qolganmiz-da. Ayniqsa bolalar uchun yaradim. Qo'ysang-chi, o'zing uchun-ku. Men xuddi aslida qo'ysang-chi o'zim uchun. Erim yo'qotishdan qo'rqdim, ha. Birovga uylanib ketishdan, elakishib qolishdan qo'rqib ketdim. shunda dahshatli narsa. Endi menda bunaqa muammo bo'lmaganligi uchun, munosabatlarim yaxshi bo'lganligi uchun, men his qilaman. Misol uchun, agar siz kelgan klientingizni his qilmasangiz, siz unga javob berolmaysiz-ku. Og'rig'ini bir marta bo'lsa ham ko'rasiz. Endi misol uchun xiyonat bilan kelsam, bir ham soat xiyonat bilan o'tirmayman. Chimsa bitta bo'lsa ham ayol sifatida his qilasiz. His qilsangiz sizga chiroyliroq, chuqurroq javoblar keladi. Yo'q, o'zi quruq informatsiyani o'zini berishdi o'zi. O'rganganingni o'rgatma, his qilib o'tkazganingni o'rgat. Shunday. O'shaning uchun men ham ajrim bilan kelganda mana shunday ochiladi. Menda ham bor, stress bor, to'ppa-to'g'ri. Pul bor menda. Farzand yo'qotish bor. Misol uchun zo'r psixolog, misol uchun shu yaqinlar, hamma yaqinlarimiz o'limi normal. Bu endi kimdir o'ladi, kimdir qoladi, bu bor-ku. Sizni bu anaqangizga da. Yo'q, uni masalan ishlash uchun kimdir o'lib ko'rish shart emas demoqchiman. Mana ozgina his qilib ko'rsangiz bo'ladi demoqchiman. Yo'q, bilaman. Shu o'zingizdan o'tkazgan narsani berishingiz kerak demoqchiman. Shunday. U shunchaki anaqa ilmiy ma'lumot bo'lib qoladi. Menda faqat aqlga ta'sir qiladi, hissiyotlarga emas. Ustoz bu nima qilib bering? Ustoz yo'q. Ustoz nima deyapsan? Balkim bu ham meni programmamdir, yorqin. Prof kurslar o'tganmisiz? Nima? Prof kurs o'tganmisiz? Men siz ustozsiz qarayman. Men haligacha o'tmayman. Umuman, rosa ko'p so'raydi shogird bo'lishga, konsultatsiya masalan psixologiyada yo'nalishda o'qiydiganlar rosa ko'pchilik bor. Konsultatsiya bilasiz, o'zi emasda, boshlashdi. Boshlashdi o'zi emas. To'g'ri. Bilim qilish boshqa, konsultatsiya umuman u boshqa bir katta anaqa. Ko'p so'rashadi, lekin umuman olmayman men. Chunki ko'r-ko'ronami yoki bilgan narsamni o'rgatish emas, o'tkazgan narsamni o'rgatishni afzal deb bilaman. To'ppa-to'g'ri. Balkim bu ham meni programmamdir. Yo'q, vaqt soati keladi. Keladi balkim. Shunaqa. O'shaning uchun tavsiya qilaman, o'sha boshqa psixolog bo'lsanglar ham o'zingiz shu narsani o'tkazmadingizmi, o'tirib olib bu narsani chuqur nima qilish kerak emas deb o'ylayman. Ajoyib savol. Yaqinda keldim bu narsaga yorqinib. Men ham ishlab tashlaverardim. Har narsa pul bilan kelsa pulga ham, u bilan kelsa unga ham-da. Lekin endi shu anaqaga kelyapman. Yo'q. Aynan nimada aqlli o'rgatib, nimada aql o'rgatib emas, nimada ishlagan bo'lsam, tajribadan o'tgan bo'lsangiz, unda mazza qilasiz. Tajribadan o'tkazgan narsani berish boshqa narsa ekan. Siz mana lekinchi mana shuning uchun ham endi bilmadimki, balki psixologda bar qandaydir yosh muhim rol o'ynaydi, bilasizmi? Masalan 18 yoshda, 16 yoshda zo'r psixolog bo'la olmasligi mumkin-da. Bilim bo'lmasligi mumkin. Bilim zo'r bo'lishi mumkin. Bilim zo'r bo'lishi mumkin, tajriba yo'q. Masalan, boshqa sohalarda mumkin-da. 15 yoshda ham, 16 yoshda zo'r bo'lishi mumkin. Lekin ayni psixologda menimcha chegaralari bor deb o'ylayman. O'sha vaqt o'tgan sari o'zi salvor anaqa hayotdiy tajribangizdan ham olasizda ko'p narsa. Shunday to'ppa-to'g'ri. Hammani o'ziga yarasha yuqoridaganki biz bekorga kelmaganmiz. Hammamiz o'zimizga yarasha masalamiz, muammomiz bilan kelamiz. O'shani ishlaganingizdan keyin sizdan masalan bitta zinadan bitta zinaga chiqqaningizdan keyin bitta pog'onaga ko'tarilganingizdan keyin juda ham katta tajriba bo'ladi. Buni ulashish mazza. Ulashish ham og'rig'ingiz borligini tan olish ham mazzada. Bilasizmi? Ramkada hamma tan oladi. Hamma podkastga chiqadimi, boshqa ham yo'q. Hamma ham ideal tomonini ko'rsatishga harakat qiladi. Chunki nimaga? Ayniqsa ijtimoiy tarmoqlarda. Ijtimoiy tarmoq bu maskaga o'rganib qoldik, lekin men umuman aniq qilmayman shu narsani. Borini ochiqlaysiz. O'zim bilan ochishga harakat qilaman har doim. Zo'r bu. Bu ham o'sha tan olaman. Ruhiy rivojlanish ma'lum darajasida. Balkim. Endi bu ham egodandir balkim. Men tan olyapman deysiz. Yo'q, darajada bu ham. Lekin menga eng qulayi ham shu. O'zim bilan. Lekin qarang Maftuna, agar inson o'zidagi bor muammosini tan olmasa, yechimga qadam qo'ya olmaydi. Mumkin emas, bilasizku. Yechimning birinchi qadami tan olish. Haqiqatan ham menda bor, tan olaman. Yo, u menda juda ham yaxshi. Shunaqa. Shuning uchun biz xalq orasida aytamiz, aybini tan olish mardlik. Voy, haqiqatan ham mardlik. Men ko'p ishlayman. Yo'q, mazmunda turishadi. Da, o'sha qanaqadir prezidentlar hojatga chiqmaydi degan anaqa. Kuldim-da. Shuni ayting. Mana shu shablonni ham olib tashlash kerak deb hisoblayman-da.
sen hozir masalan siz masalan qiynalib yig'lab yotgandirsiz. Har bitta inson yig'lab og'riqli narsada sen ham yig'laysanmi? Sen ham qiynalasanmi? Senda ham muammo bo'ladi desa, ey xudo, inson-ku. Xirurg bolasi, xirurg kasal bo'lmaydi deb qayerda aytilgan? Stomatolog tishi har doim sog'lom bo'ladi deb qayerga aytilgan? Biz insonmiz, insonlarda har bitta insonda bu jarayonlar bo'lishi tabiiy va normal holat. Chunki biz bu hayotda sinovdamizda. Farishta emasmiz, insonmiz. Sinovdamiz. Qisqa qilib aytgan. Shunday. Faqat mutaxassis boshqacha rakursdan qaraydi. Shunaqa. Boshqacha rakursdan qaraydi, biz ayblamaymiz. Yengil qaraymiz. Masalan, mana muammo, biz muammoga masalan men muammodan tashqari tarafdan qarayman, kirib qolaman, tan olaman buni ham. Yarim soat qovurilaman, bir kunlab qovurilgan paytlarim ham bo'ladi. Bu do'zaxda yashayapman deyman. Keyin ongli ravishda chiqib, undan keyin qarasangiz, bu rakurs o'zgaradi-da. Mana shu ongli insonning, yetuk insonning eng bitta yaxshi tomonlaridan biri. Inson qachonki o'sha mana bugun ajrim haqida gaplashyapmiz, o'zini ishlasa, ongli bo'lsa, yetuk inson pozitsiyasiga o'tishga harakat qiladigan bo'lsa, mana shu hayotdagi ajrimga har xil narsa sabab bo'ladi-ku, ichiga kirib qovurilmaydi-da. Tashqi tarafdan rakursini, men qarashni o'zgartirsam, albatta yechim topsa bo'ladi. Men baribir aytaman, baribir ajrim yechim emas. Shunaqa. Shundan to'xtamayman shu aytishdan. Yo'q, o'zi yechim yo'q narsani o'zi yo'q-da. To'g'ri. Biz hayotmizmi? Ko'ryapmizmi, eshityapmizmi? Yashayapmizmi? Yuragimiz urib turibdimi demak, yechim bor. O'limdan boshqa hamma narsa yechim bor, javobi bor. Avtomatda savol beraman. Agar oilada misol uchun ajrimga qadam qo'yilayotgan bo'lsa, shunda ajrimga bormaslik uchun qanaqa er-xotin o'rtasida sog'lom chegaralar bo'lish kerak deb o'ylaysiz? Sog'lom chegaralar bo'lish kerak. O'zi ajrimgacha borgan oilalarda sog'lom chegarani o'zi bo'lmaydi. To'ppa-to'g'ri. Chegara ostin-ustin bo'lib ketgani uchun ajrimgacha borgan. Bormaslik uchun, olib bormaslik, shu narsa bo'lmasligi uchunmi? Ayol o'zini haddini, vazifasini bilib olish kerak. Maftuna, shaxsiy tajribangizdan kelib chiqib ayting shuni. Shaxsiy tajribangizdan. Vazifalarni yaxshi his qilib olish kerak-da. Toshkaskordik, to'ppa-to'g'ri. Yerda oldida nima vazifasi bor? Oilada nima vazifasi? Qaynonaning oldida, farzandlarning oldida. Nima vazifa? Naqa bo'lishini bilasizmi? Boshliqmisan, uyga kelib boshlig'ingni qilasan. Psixologmisan, uyga kirib olib bo'lgan-ku, mana siz ham bo'lgan. Boshda bo'lganman. 6 yil oldin qilganman, tan olaman. O'sha rollarimizni o'z joyida to'g'ri o'ynashni bilsak, o'z joyida rolimizni to'g'ri o'ynashni bilsak, qo'shtirnoq ichidagi rollarimizni, ya'ni bitta muammo bo'lmaydi. Bu tanganing ikkinchi tomoni ham bor. Erkaklar ham xuddi shunaqa. O'zini vazifasini bilsin, himoya qilib qo'ysin shu ayolni, ikki og'iz yaxshi gapini aytib qo'ysin, qo'l ostidaligini mana shu mansani himoyada ekanligini sezdira olsin. U ayol nima muammo bo'lsa mana shunday turaveradi. Ayollarning bitta anaqamiz bor-ku, tan olinish, shu podдержкаdaligimizni his qilinish, xavfsizlikdaligimizni his qilib yetadi. Sevgi ozroq bo'lsa, voy bo'ldi. Men sevgan, men sen yoningdaman. Men sen orqangda turibman. Qo'yaver deb qo'yaversin shu erkak. Biz erkaklar tomonga o'tib oladi-da. Faqatdan baribir ayol kishi xavfsizligini his qilish kerak erkak kishini oldida, shunaqa. O'sha biz uchun eng qo'rqinchlisi ham xavfda bu. Shu uchun sog'lom chegara shunaqa, lekin ayol endi ozgina o'zini ustida ishlagan, o'zini his qilgan bo'lsa, hattoki bo'lmasa ham, mana erini telefoni bo'lishi mumkin, cho'ntagi bo'lishi mumkin, vazifa ishlari bo'lishi mumkin, uni daromadi bo'lishi mumkin. Bu narsaga ham daxl qilmaslik kerak deb hisoblayman. Erkak ham xuddi shunday. Nima qilding, nima qo'yding deb oilaning ichidagi narsaga tumshug'ini tiqolmaslik kerak. Demak, Maftuna, xulosa chiqaradigan bo'lsak, har qanday baxtli oilaning o'zining shabloni bo'ladi. Nima shunaqa. O'zi mana shabloni boshqacha. Shablon o'zi bir-biriga tushadigan narsa yo'q, lekin umumiy anaqa hamma o'z vazifasini bilib qilsin, tamom. To'g'ri. Shunaqa. Mani oilam baxtsira boshqacha, sizniki boshqacha bo'lishi mumkin. To'g'ri, umumiylar ham bo'lishi mumkin, lekin to'g'ri, menga to'g'ri kelgan narsa sizga to'g'ri kelmasligi mumkin, shunday. Shunaqa. Men 12 gacha uxlasam, siz 12 gacha uxlamasligingiz mumkin, misol uchun. To'g'ri. Hammada har xil. Yoki hatto shunaqani ham ko'rganman, yoqinib. Bu juda ham bir g'ashin keltiradigan narsa, lekin ayol erini sansirab gapiradi. Ha, o'zbekmi? Tengdoshmi? Sindoshmi shunaqa. Hamma sindosh. Menimcha. Bilmadim, endi bunaqa. Yo'q, g'alati, hammani oldida emas, o'zaro. O'zaro? Erkak shuni to'g'ri qabul qiladi? Ha, bu normalni qabul qiladi. Ana shu uning o'sha biz eshitsak, biz men o'ylamga to'g'ri kelmay bilaman. Erkaklar esa dais deb ketish mumkin. To'g'ri. Lekin qanaqa? U o'zlari baxtli kishi jarayonni. Shunday, o'shancha aytayapman, hammani o'zining shaxsiy
o'ziniki qandaydir bor. qonun qoidalari bo'ladi. Mani o'ylarim boshqacha. Kimnidir eri ovqat qilib berishi mumkin. Zavtrak tayyorlab chaqirishi mumkin oilasiga. To'g'ri. Masalan, menga bu nerealda, masalan, men uchun. Lekin bor meni tajribamda yaqinlarim masalan. Men ham ko'rganman. Zavtrak tayyorlaydi, yo ovqat pishirib beradi. Juda ham chiroyli. Meni o'ylamda bo'lmasa ham Polar tishi mumkin-da. Juda ham chiroyli narsa. U ham meni o'ylam uchun nereal. Kim uchun? Menga ham nereal. Lekin bor demoqchiman. Ya'ni ular shu jarayondan baxtli va maza qiladi. Bir-birini qabul qiladi. Ish qilayotgani erkakka ham og'riq tug'dirmaydi, ayol ham ish qilyapti erim deb pollat taqib oyoq osti qilib qo'ymaydi. Tushundingizmi? Ularni ichi to'la holat. Ichingiz to'la holatda bo'lsa, u sizni hamma narsa nafsoniyatingizga tegib ketavermaydi. To'g'ri. Va ular uchun bu haqiqat. Ular uchun o'zini anaqasi, biz uchun boshqacha bo'lishi mumkin. Demak, hammani o'ziniki bor, lekin birinchi vazifa ayol ayolligini qilish kerak, erkak erkakligini, hurmatini qilsin. Bir-birini tushungandagina. Masalan, o'sha haqiqatan ham polyushka eriga ruxsat bera olsa, bu normal holat o'sha o'ylaychini. Bu hamma o'zini ular uchun normalda. Chunki anaqa o'zi anaqa tabiiy ehtiyojimiz bor-ku, ayol eshitilish ehtiyoji bor, erkak tushunilish ehtiyoji bor. O'sha ehtiyojlarni hech bo'lmaganda qondiralsa, qondirish kerak. Hech bo'lmasa bitta shu ehtiyoj qonsa ham oila ancha sekin puzzle joyiga tushib qoladi deymanda. Puzzlelar sochilib ketadi-da, chunki biz. Maftuna, endi oxirgi savolim. Mana ko'p, boya aytdim, 6 oyda ichida 23 mingdan ziyod oila ajrashgan. Bu kichkina emas, raqamlardan qaraydigan bo'lsangiz, qarang, 23 mingta. Oho-da, men o'zi statistika qaranda o'qitdim-da. Mana shunaqa ajrim yo'qolsa turgan yoki ajrashga qaror qilgan oilalarga 3 ta qadamli texnika. Nima degan bo'lardingiz? Nima qilishsa, masalan, o'sha ajrim saqlanib qolishi mumkin? O'zingizdan case yoki shaxsiy tajribangiz bilan birlashtirgan holda 3 ta qadam. 3 ta qadam. Birinchidan nima qilishsa? Birinchi navbatda birinchi navbatda hamma muammodan chiqib, ya'ni qovurilyapti, bu yomon, bu yomon, bu yomon, bu yomon. Ayblashdan, ayblaversin mayli. Ayblashdan ham to'xtab, hech bo'lmasa 1 soatga to'xtabda. Davaychi, men to'xtab turaman mana shu yerda. O'zimni tinglayman. Men nima ehtiyojim bor hozir? Nima kerak menga? His qilsin o'zini. Menga nima kerak? Toza havo kerak, tinchlik kerak. 1 soat hech bo'lmasa bersin o'ziga o'sha narsani. Hech narsa qilmaslikka-da, aksariyat ajrim bilasizmi nima o'zi? Ana 1000 ta mas'uliyat bo'ynida, uni qilishim kerak, buni qilishim kerak deb parchalanib ketgan, o'sha puzzle sochilib ketgan odam. Miyasida ayollar. Menga nima kerak? Men hozir baxtli bo'lishim uchun men nima qilay? Nima gap eshitib xohlayapman erimdan? O'sha to'xtagan vaqtida shu, nima gap eshitkim kelyapti atrofdan? Tan olinishmi? Bo'ldi, men tan olinganman. Men senga beraman. Atrofdan olmoqchi bo'lgan narsani o'ziga bersin. Birinchi qadam. Nima olmoqchi bo'lsa, hammani eshitish to'xtatib o'ziga bersin o'sha narsani. Ikkinchi qadam shukr. Eng kamda shukrona yozsin o'tirib. Bor narsalarga, yo'g'iga emas. Biz ko'pincha e'tibor yo'qqa qaratib qo'yamiz. Boriga shukrona yozsin. Uchinchi navbatda yaratganga anaqa qilsin, ibodatlarini to'g'rilasin degan bo'ladi. Chin yurakdan-da bu. Faqat o'sha yerda bitta narsaga ahamiyat berish kerak. O'zini to'xtab eshitdi, to'ldirdi, sal qalbini, ikkinchi shukrona yozdi, sal ko'rishni boshladi. Uchinchisi qalbi ancha toza holatda bo'ladimi? Ibodat sokinlashadi. Ibodatdan so'rasin. Faqat ajrashay deb emas-da, siz nima istaysiz o'shani beradi, to'g'ri yo'l. Mana shu sen berdingmi shu nikohni menga? Sen berding, sen o'qiding, Qarshiladi, o'qitildi, nikohladi. Endi chiroyli hayot kechirishimiz uchun ham menga ilm ber, kuch ber, ustoz ber deb agar chin yurakdan najot so'rasa, men o'ylashimcha, shu qadamni hech bo'lmasa bir haftacha qilsa, ancha ustoz ham chiqadi oldidan, yo'lam, balkim ustoz chiqmas, balkim biror bir seminar, webinar ko'rib qolar, kitob o'qib qolardi. To'xtash kerak faqat bu. O'shanda ajrashgingiz kelmay qoladi endi. O'z shukrona yozishni boshlang hayotingizdagi hamma narsaga. Qancha narsa ne'mat bor. Yoza olayotganingiz o'zi qancha ko'p. E'tiborni yaxshi tomonga qaratish bu qonun bu. Biz odatda misol uchun men ko'p kuzataman. Bugun mavzumiz ajrim-ku, shu masalaga to'xtaladigan bo'lsak, ayollar bilasizmi Maftuna, butun diqqat e'tibori
erining yoki xotinining yomon sifatlarida bo'ladi. Shunaqa. Men oddiy bitta texnika beraman, mutaxassis sifatida. Siz ajrashmoqchisiz, bugun ozgina o'ziga bir 15 minut vaqt ajrating. Farzandingiz xalaqit bermaydigan oddiy ruchka bilan daftar olingda, turmush o'rtog'imning minus tomonlari nima yozing. Ikkinchi varaqqa esa turmush o'rtog'imning yaxshi sifatlari nima deb yozingda, men sizga javob beraman. Yomon sifatlardan ko'ra yaxshi sifatlar ko'p bo'ladi. Shunaqa. Men juda ham ko'pchilikka aytaman, shuni bajarib ko'ringlar. Men shu vaqtgacha shu texnikani bergan bo'lsam, "Voy, yaxshi sifati yo'q ekan, faqat yomon sifati bor ekan" degan ayolni yoki erkak ko'rmadim. Qarang, oddiy texnika. Endi buni misol uchun insonlar ilm olganda biladi-ku. Diqqat e'tibor qonuni eng katta qonundir. Biz qayerga diqqatimizni qarasak, o'sha yer gullab yashnaydi. O'sha yerda biz to'ldiradigan bo'lamiz, o'sha yerda gullatadigan bo'lamiz. O'zimiz anglamagan holda. Bu salbiy narsani ham gullatishimiz mumkin, misol uchun. O'shaning uchun oddiy mana shu texnikani bajaring va o'sha salbiysini yetib tashingda o'shani ijobiy tomonlarini bir kunda 3 marta yoki 5 marta o'qib yuring. Bu ham Ana undan keyin, haqiqatan ham turmush o'rtog'im menga mehribon ekan, farzandini yaxshi ko'rar ekan, misol uchun meni qo'llab-quvvatlar ekan degan xarakteriga yoki bo'lmasam fe'liga chiqadi. Baribir nechta plyus chiqadi, shunaqa. Ko'p bunaqa haqiqatan ko'p e'tibor bergan. Mana yaxshi tomoni baribir ko'p. Biz faqat o'sha bitta qarang, bitta yoki ikkita yomon tomonni olamiz. Bo'ldi shu bilan. O'sha yerda qotdik. Bu yaxshi tomoni, 100 ta yaxshi tomoni, bitta yomon tomonining ostida o'zi qolib ketdi. Hurmatli kuzatuvchilar, bugungi podkastimizdan xulosa qiladigan bo'lsak, ajrim yoki yashash insonning ongli qarori bo'lishi kerak. Men baribir doim qaytaraman, yana qaytaraman, ajrim oxirgi yechim emas. Agar yuqorida aytganimdek, o'sha hayotingizda ajrimga olib keladigan voqealarning, vaziyatlarning sababini topadigan bo'lsangiz yoki mana biz podkast jarayonida Maftuna ikkovimiz bergan tavsiyalarga ozgina bo'lsa ham amal qiladigan bo'lsangiz, ajrimdan to'xtaysiz. Men bunga juda ham ishonaman. 2 kare 2 turda ishonaman, rostdan Maftuna. Mana Maftuna o'zlarining hayotlaridan o'tgan tajribani va oxir yashashga, nima uchun yashashga qaror qabul qilganliklarini va qanday bu qarorga kelganliklarini to'liq qilib aytib berdilar. Hammangizga manfaatli bo'ldi degan umiddaman. Agar bugungi mavzumiz sizga yoqqan bo'lsa, yaqinlaringizga ulashni unutmang. Bizning YouTube kanalimizga a'zo bo'lishni unutmang. Nechun bor podkastimizning keyingi mavzularda kim bilan suhbatlashishni, qanaqa mavzularda suhbatlashishimizni xohlaysiz? Bemalol kommentariylarda o'zingizni fikringizni qoldirishingiz mumkin. Albatta inobatga olishga harakat qilamiz. Va keyingi podkastlarimizda ham mana shunday hammaga og'riqli mavzularga yechim berishga harakat qilamiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Maftuna, sizga ham ishlaringizga omad. Rahmat. Hammangiz bilan yana keyingi podkast sonlarida ko'rishguncha sog' bo'linglar.